Va nihoyat men eng muhim insonga rahmat aytmoqchiman. Bu mening dadam. Oyim meni juda erta tashlab ketgan, lekin sizning cheksiz g'amxo'rligingiz menga kimningdir mehri yetishmayotganini sezdirmagan. Bolaligimda ko'p kasal bo'lardim. Meni Doktor, necha martalab shifoxonalarga olib doktor. borgansiz. Menga qanchalar mehribonlik bilan qaragansiz. Men tuzalishim bilan esa o'zingiz kasal bo'lib qolardingiz. Bolaligimdan beri boshqa bolalarda nima bo'lsa, menda ham hammasi bo'lgan. Siz meni hech narsadan kam qilmagansiz. Bir safar juda chiroyli gulli ko'ylakni ko'rib qolganim esimda. Siz o'shani sotib olib, menga sovg'a qilish uchun butun Xaychenni aylanib chiqqansiz. Men injiq va aqlsiz edim. O'jarlik qilardim. Qon topshirish markazining buvochkalarini yeyman deb oyoq tirab olardim. Siz esa meni xursand qilish uchun birgina buvochkani olish maqsadida qayta qon topshirishga borardingiz. Keyinchalik yuqori sinfda o'qiyotganimda o'tish davri boshlanib, sizdan uzoqlasha boshladim. Maktabga kuzatib qo'yishingizga yoki kutib olishingizga ruxsat bermasdim. Lekin siz ojiza qiz ekanimdan xavotirlanardingiz. Yo'lda biror xavf-xatar bo'lmasin deb ortimdan sezdirmay kuzatib borardingiz. Men manzilga sog'-omon yetib borganimdan keyingina ortingizga qaytardingiz. Aziza. Dada, sizning fidokorligingizsiz bugungi men bo'lmasdim. Bugun qizingiz turmushga chiqyapti. Sizni ushbu muhim daqiqalarni men bilan baham ko'rishingiz uchun sahnaga taklif qilmoqchiman. Dada, Dadasini chaqirdi. dada. Dada deb chaqirishing kerak. Albatta. Xo'p, dada. Farxonim, keling avval DNK natijalarini kutaylik. Dada, sizning g'amxo'rligingiz va tarbiyangiz o'rnini hech narsa bilan to'ldirib bo'lmaydi. Men sizdan faqat eng samimiy tarzda minnatdor bo'la olaman. Dada, bu birinchi ta'zim. Menga hayot berganingiz uchun katta rahmat. Sen. Bu ikkinchi ta'zim. Meni voyaga yetkazganingiz, donolik va g'ururni o'rgatganingiz uchun rahmat. Sen. Kimga ta'zim qilyapsan? Bu uchinchi ta'zim. Ulg'ayishimning har bir bosqichida menga ko'rsatgan cheksiz mehringiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Ham ma'naviy, ham moddiy jihatdan meni qo'llab-quvvatladingiz. Ilgari siz mening asosiy suyanchim edingiz. Endi esa men sizga suyanch bo'laman. Bo'ldi, sen tezroq o'rningdan tur. Bu nimasi? Nima bo'lyapti? Nima gap? Sen nima qilyapsan? Nima bo'lyapti? Bilmadim. Tushunmadim. Nima uchun keldingiz? Sen
Nima uchun uning oyog'iga yiqilyapsan? Kimsan o'zi? Kimsan? Ha, esladim. Sen o'sha kuni mehmonxonaga kelib tomosha ko'rsatganding-ku. Men shunchaki chol emasman. Men uning otasiman. Seni haqiqiy qaynotangman. Kimdir menga tushuntiradimi, nimalar bo'lyapti o'zi? Tushunmadim. Kenji, nima gap o'zi? Men uni tanimayman. Uni Uni tanimasligini tanimasligini aytyapti. ha? Sen meni tanimasligingni aytyapsanmi? Men qanaqasiga bunday qari va iflos gadoyni tanishim mumkin? Shunday emasmi, dada? Hey, bu chol qayoqdan paydo bo'ldi? Ha? Qarindosh bo'lib olmoqchimisan? Avval o'zingga bir qara, kimsan u? Nimaga arziysan? Sen men sen otangman-ku. Nega meni tan olmayapsan? Iflos qo'llaringni tort. Kenjini to'y ko'ylagi maxsus buyurtma asosida tikilgan. Agar butun umr ishlasang ham, undagi bittagina toshning narxini to'lay olmaysan. Endi bu yerdan daf bo'l. Sen o'zingni Kenjini dadasi deb aytyapsanmi? Bu qanaqasiga bo'lishi mumkin? U kuchli 500 ta kompaniya ro'yxatiga kiruvchi korxona prezidenti. U to'yingiz uchun darrov 500 ming sent berdi. Yana uy sotib olishimiz uchun 1 million ham berdi. Bankda Bankda hamma yozuvlar qolgan-ku. Hammang qara. Bu 500 mingni ham senga aynan men o'tkazganman. Shu o'tkazma haqidagi qog'oz bilan qaynotam bo'lib olmoqchimisan deyman-a? Nima qilyapsan? Ko'ryapman, bu chol pul ilinjida aqldan osibdi. Chindan ham siz siyahliklar suyagingizgacha qashshoqsiz. Hammangiz xuddi shunga o'xshagan firibgarsiz. Kenjini otasi bunday ko'rinishi mumkin emas. Yundin vitse-prezidentining bunday dadasi bo'lishi mumkin ham emas. Hoy chol, yolg'on gapirishdan oldin hech bo'lmasa ko'zguga bir qara. Sen ularga ayt. Aslida bu 500 mingni senga kim bergan? Aqling bo'lsa tezroq yo'qol. To'yimga xalaqit berma. Yo'qsa senga muruvvat qilib o'tirmayman. Adabingni yeysan. Sen nima uchun meni tan olmayapsan? Ha? Senda uremiya aniqlanganini unutdingmi? Men o'ylab o'tirmay o'sha kelishuvga qo'l qo'ygandim-ku. Nima deyotganingni umuman tushunmayapman. Qara, senda uremiya topilgandan keyin men donorlik haqidagi hujjatga qo'l qo'ygandim. Bu yerda bizning qarindoshligimizga isbot bor. Ey chol, sen haliyam xotinimni qarg'ayapsanmi? Uning uremiyasi bor deyapsan. To'ydan oldin tekshiruvdan o'tganmiz. U mutlaqo sog'lom. Bu yerda oqqa qora bilan aniq yozilgan. Men Hanjiyut o'z ixtiyorim bilan buyragimni ham senga beraman. Uremiyani davolash uchun. O'zing qara. Bu yerda Kenjining imzosi bormi? Men amerikalik bo'lsam ham tushunaman. Bu oldi sotish shartnomasi, donorlik emas. Sen 1 million tovon pul olib, yuragingni Li Daguiga sotgansan. Imkonsiz.
bo'lishi mumkin emas. Bir million tovon puli. Mana qayerdan o'sha 1 million paydo bo'pti. O'sha kvartira uchun pullar. Sen shuncha reja tuzib, dadangni o'z hayoti evaziga seni qutqarishga erishdingmi? Shunchaki mana bu eringga uy sotib olish uchunmi? Har qanday chol kirib tilanchilik qiladigan joy emas bu. Sen Dafbol! Soqchi! Soqchi! Bu cholni haydab yuboringlar. sen chindan ham dadangni tan olmoqchi emassanmi? Axir seni bir o'zim voyaga yetkazdim-ku. Dafbol foydasiz chiqindi. Chol, yaxshilikka ketishni istamayapsanmi? To'yimni rasvo qilding. Bugun seni yaxshilab adabiyini beraman. O'zingdan ko'r. Jason! Azizim, nimadan qo'rqyapsan? Biz Amerika aslzodalarimiz. Sizning siyosiy davlatingizda diplomatik daxlsizlikka egamiz. Agar bu cholni o'ldirib qo'ysam ham, menga hech kim hech nima demaydi. Yetar, boshqa chidolmayman. Hatto Jan Yuan meni otam bo'lib chiqmasa ham, men shunchaki qarab tura olmayman. Fan xonim, mana DNK natijalari. U chindan ham meni otam ekan. Ya! To'xtanglar! Narkan. Kim unga qo'l tekizishi botinarkan? Jason, yaxshimisan? Sizlar yana kimsiz? Yaxshimisiz? Tezroq tez yordam chaqiring. Xo'p bo'ladi. Sen kimsan o'zi? Hansen, sen bir to'da odamlar bilan birlashib, o'z otangni haqorat qilding. Bunday ishingni jinoyatchilikdan farqi yo'q. Nimalar deb o'tiryapsan? Dadam mana shu yerda soppa-soq turibdi. Bu chol esa dadamni nomidan foydalanib to'yimni rasvo qildi. Biz u bilan nima qilishimizni senga nima daxli bor? Menga nima daxli bor? Men ham Hanjuyaning qizi bo'laman. Nima? Nimalar bo'lyapti? Sen meni qizimmisan? Demak sen Tsitsisan, Tsitsi. Tsitsi, shuncha yillar qayerda eding? Dadang seni hech qayerdan topolmadi-ku. 20 yil oldin meni odamlar o'g'irlab ketishganda meni sotib yuborishgan edi. Dadam ana u yerda. Keyin baxtimga Fan oilasini uchratdim. Ular meni o'z bag'riga olishdi. Shu yillar davomida sizni qidirdim.
Mana shu tumorga qarab sizlarni eslagandim. Xuddi sizlar doim yonimda turganingizdek tuyulardi. Doim sog'inardim. Kızım. Kızım. Shuncha yillar davomida qanchalar qiynalibsan, nihoyat qaytib kelding. Eng muhimi qaytganing, dadang senga va'da beradi. Seni boshqa hech qachon yo'qotmayman, va'da beraman. Bizning Jason bilan to'yimiz sizlarga qarindosh urug' topish tomoshanglar uchun sahna emas. Bu yerni nima deb o'ylayapsizlar? Har qanday odam kirib kelaveradigan bozormi? Hamonki bir oila ekansiz, hammang birga bu yerdan daf bo'l. Bu yerdan daf bo'lishi kerak bo'lgan odamlar sizlarsiz. Kulgili. Bu yer biz band qilgan zal. Qaysi huquq bilan bizga keting deyapsan? Lihua mehmonxonasining egasi sifatida bizni mehmonxonamiz sizga o'xshagan odamlarni qabul qilmaydi. Lihua mehmonxonasining egasi? Axir u Yunjin guruhining prezidenti Fan xonim-ku. Har qalay o'zingni Fan xonaman demoqchi emasdirsan? Aynan shunday. Men Yunjin guruhining prezidenti Fan Sinman. Agar yolg'on gapirmoqchi bo'lsang, hech bo'lmasa fosh qilib bo'lmaydigan biror kimni tanlasang bo'lardi. Familiyam Fan bo'lgani uchun o'zingni Fan xonaman deb o'ylayapsanmi? Fan xonim Qayshidagi eng boy odamlar ro'yxatida birinchi o'rinda turadi. U hech qachon omma oldida ko'rinish bermaydi. Sendek oddiy bir qiz uni o'rnini bosa oladi deb o'ylaysanmi? Fan xonim atigi 1 yil ichida Yunzining bozor qiymatini 3 barobarga oshirdi. Senga o'xshagan ayol qanaqasiga bunday natijaga erishishi mumkin? Sen hammani o'zingga o'xshab soxtakorlikni yaxshi ko'radi deb o'ylaysanmi? Soxtami? Men Yunjin guruhining haqiqiy vitse-prezidentiman. Bu sendek aqlsiz va hech kim bo'lmagan kimsaning gaplaridan ko'ra ishonchliroq. Modomiki o'zingni Fan xonaman deb atayapsanmi? Nega seni biror marta Yunjin ofisida ko'rmaganman, a? Senga isbot kerakmi? Marhamat, senga isbotlayman. Bosh menejerni chaqirib keling. Xo'p bo'ladi. Fansi, sen o'z go'ringni o'zing qazyapsan. Agar menejerni chaqirmaganingda, balki bizdan o'tinib so'raganingda seni qo'yib yuborgan bo'lardik. Agar bosh menejer kelib, seni firibgar ekaningni bilsa, ahvolingga maymunlar yig'laydi. Soxta Fan xonim. Ba'zi odamlar o'z roliga shunchalar berilib ketishadiki, hatto o'zlari ham ishona boshlashadi. Meni kuldirma, Jason. Biror cholni qizi qanaqasiga Fan xonim bo'lishi mumkin. Qanaqasiga ayol kishi korporatsiya prezidenti bo'lsin. O'ylashimcha, u prezidentning jazmani bo'lsa kerak. Aniq. Qari firibgarning qizi kichik aldoqchi. Menejer kelganida esa bu vaziyatdan qanday qutulishini ko'ramiz. Kim bu yerda tartibsizlik qilyapti? Sen tamom bo'lding. Kim bu yerda tartibsizlik Menejer qilyapti? Lihua mehmonxonasi bosh menejeri. Menejer Van, vaqtida keldingiz. Bu yerda ikkita firibgar bor. Biri xotinimni otasiman deb aldayapti. Ikkinchisi esa o'zini Fan xonim deb tanishtiryapti. Mehmonxonangiz ishini qanday yurityapti o'zi? Qo'yaver, Jason. Ular shunchaki qashshoqlikdan aqldan ozishgan. Shunchaki haydab yuborsang bo'ldim.
Fancy, menejer Van shu yerda. Nima, tilingni yutib yubordingmi, qo'rqib ketdingmi deyman. Hansen, senga oxirgi imkoniyatni beraman. Chindan ham uni otang deb tan olmaysanmi? Aytdim-ku, mening bunday mayib va hech narsaga yaramaydigan otam yo'q. Jaysonning oilasi Amerika aslzodalari. Bu cholning martabasi menga ular bilan Amerikaga ketishimga yordam beradi deb o'ylaysanmi? Mening qadrdon singilginam. Demak, faqat Amerikadagi martaba uchun o'z oilangdan tondingmi? Kenji sizlardan bu johil va qoloqsiya davlatidan qutulmoqchi. Bu eng to'g'ri qaror. Yo'qsa u ham ertami kechmi sizlarga o'xshab dunyoqarashi tor odamga aylanib qolar. O'chir ovozingni. Bu yuksak davlati hammani qabul qiladi, lekin sizga o'xshagan odamlarni emas. Menejer Van, ularni haydab chiqaring. Hansi, mana shu vaziyatda ham menejer Vanga buyruq berishga botanyapsanmi? Xo'p bo'ladi, Fan xonim. Fan xonim? Sen... Yo'q. Bu bo'lishi mumkin emas. Ularni olib chiqib keting. Bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga fan xonim bo'lishi mumkin? Qo'yib yuboring! Qo'yib yuboring! Bo'ling. Qo'yib yuboring meni. Yaramas! Qo'yib yuboringlar! Sizlarda hammang siyalik mag'rur gadoysiz. 100 yil oldin sizlarni yo'q qilib yuborish kerak edi. Bizni haydashga qanday haddingiz sig'di? Hali ko'ramiz. Hansi, bizga nisbatan qanaqasiga bunday yo'l tutishga botinding? Jaysonning oilasi Amerika aslzodalari. Olib keting. Xo'p bo'ladi. Qo'yib yubor! Qo'yib yubor! Qo'yib yubor dedim! Qo'yib yubor dedim. Qo'yib yubor! Yaramas! To'xtang. To'xtang. Nima, pushaymon bo'ldingmi? Agar hozir otiz cho'kib, bizdan uzr so'rasak... Meni urishga qanday haddingiz Bu tarsaki begonalarga sig'inganing va vataningga xiyonat qilganing uchun. Mana bunisi esa oilangni, otangni sotganing uchun. Bunisi sening nonko'rliging va otangni tan olmaganing uchun. Ularni uloqtiring. Men kadrlar bo'limiga xabar beraman. Vitse-prezidentlik haqida orzu ham qilma. qo'yib yuboring! Fan xonim, tez yordam keldi. Dada, yuring. Titsi, sen menga qarash uchun shunchalar yelib yuguryapsan. Bu ishingga xalaqit bermaydimi? Dada, xavotir olmang. Hammasi yaxshi. Shifokorning aytishicha, bir oydan keyin uyga javob berishar ekan. Aynan sizni 50 yoshlik yubileyingizga to'g'ri keladi. Men albatta siz uchun katta bayram tashkil qilib beraman. Hamma siz meni tug'ishgan dadam ekaningizni bilishi shart. Endi esa dam oling. Hansen, dadamning 50 yoshlik yubileyi. O'z qo'llarim bilan seni boylik haqingdagi orzularingni chilparchin qilaman.